hozirgi tadbirimizning asl mohiyati shundan iboratki, birinchi navbatda mana shu o'simlik dunyosining insoniyat uchun qanchalik naqadar ahamiyatli ekanligi to'g'risida fikr bildirishimiz kerak. Birinchi navbatda shuni aytishimiz kerakki, yashil makon asosida butun tabiat, qolaversa insoniyat hammasi mana shu tirik yashil makon bilan bog'liq ekan. Tabiatning boshlanishi ham o'simliklar dunyosidan boshlanadi. Chunki deganda o'simliklar dunyosi nafaqat o'zining go'zalligi, manzaraligi bilan, balki tabiatni kislorod bilan ta'minlaydi. Hozirgi ekologik rivojlanish davridagi ko'pgina mamlakatlarda mana shu ekologik inqirozni ko'rishimiz mumkin. Ko'pchilik yerlarda shahardagi kislorodlarning yetishmasligi yoki emasam boshqa atmosfera havosining ifloslanishi birinchi navbatda aynan mana shu yashil o'simliklarning yo'qolib borishi yoki emasam insondan tomonidan qirib tashlanishi qolaversa hozirgi vaqtda juda ko'p mamlakatlarda cho'llanish oqibatida aynan mana shu tabiatga juda ham katta zarar yetmoqda. Shuning oqibatida ham o'simliklar dunyosini ko'paytirish bu har bir insonning vazifasi deb bilamiz. Aynan hozirgi vaqtda butun O'zbekistonda mana shunday chiroyli yashil makonni tashkil etish bu juda ham o'rganilgan va qolaversa asosiy siyosiy masalalardan biri bo'lib hisoblanadi. Birinchi navbatda Orolning atrofidagi mana shunday qurigan hududni yashil makonga aylantirish, qolaversa boshqa respublikamizning viloyatlarida, qishloqlarida aynan mana shu o'simliklar dunyosini ko'paytirish bu eng birinchi masalalardan biri bo'lib hisoblanadi. Har bitta qilingan ish bu zaminida o'sha nafaqat tabiatga, balkim kelajak yoshlarga ham tarbiyaviy, ma'naviy ishlari juda ham kattadir deb bilamiz. Chunki deganda o'zimizda, millatimizda shunday bir urf-odatlarimizda shunday bir fikrlar bildiradiki, farzand tug'ilsa daraxt ekin, nihol ekin deyiladi. Chunki deganda bu ishlarning hammasi zamirida xalqimizning o'sha o'simliklar dunyosiga bo'lgan, tabiatga bo'lgan ishonchi yoki emasam o'sha beg'uborligi deb bilinadi. Aynan mana shu Samarqand davlat universitetida ham aynan mana shu tadbirning amalga oshirilishi bu o'zgacha bir kuch quvvat bag'ishlaydi va tarbiyaviy ahamiyati juda ham katta deb bilamiz. Har bir ekilgan mana shu o'simliklar kelajakda barq urib xalqi uchun, tabiat uchun juda ham ko'plab kislorodlarni, juda ham ko'plab, demak, tabiatni tozalash uchun o'simliklar xizmat qiladi deb o'ylaymiz. Bugun yashil makon umummilliy harakat doirasida respublika bo'ylab 100 ming ko'chat ekish, ya'ni shu munosabat bilan bizlarni Sharof Rashidov nomidagi Samarqand davlat universitetida ham botanika bog'ida 2 mingdan ziyod mevali va manzarali daraxt ekish jarayonlari ketyapti. Ya'ni yashil makon tashkil etish bu prezidentimiz tomonidan hozirgi vaqtda iqlim o'zgarishi, ekologiyani o'zgarishi natijasida hamma yerda bu cho'llanish, degradatsiya, eroziyani oldini olish uchun yashil makonlar tashkil etish, ya'ni o'rmonzorlarni tashkil etish, shunda bog'lar tashkil etish shu sababdan bizlarning universitetimizda ham bugungi kunda botanika bog'ida 2,5 mingdan ziyod mevali va manzarali ko'chatlar ekildi va bu yerda o'zining tashabbusi bilan universitetni barcha o'qituvchi professorlari shu yerda kelib o'zlarini hissalarini qo'shib daraxtlarni ekishga chin ko'ngildan yordam berishdi. Ko'rib turganingizdek bugun Sharof Rashidov nomidagi Samarqand davlat universitetining botanika bog'i hududida yashil makon umummilliy harakat doirasida kuzgi ko'chat ekishlari amalga oshirildi. Albatta ko'chat ekishda asosiy maqsad bu yerda aynan ko'chatni shunchaki ekish emas, ilmiy yondashgan holatda masalan mevali daraxtlarni nisbatan ichkari tomonga jarlikka yaqin qismda esa manzarali va yirik tomir hosil qiladigan daraxt ko'chatlarini ekishimiz asosiy maqsad. Bu yerda eroziyani oldini olish ham nazarda tutilgan, chunki botanika bog'imiz to'g'ridan to'g'ri Darg'om kanali bo'yida joylashgan. Demak bu yerda shu narsani e'tibor qilishimiz kerak, butun respublika bo'yicha mana hozir ko'rdik, Zoom dasturi orqali ham tomosha qildik. Respublika bo'yicha 100 mingdan ortiq demak daraxt ko'chatlari ekildi. Albatta muhtaram prezidentimiz tashabbuslari bilan tashkil etilayotgan mana bu yashil makon umummilliy harakat doirasida bu albatta juda katta muhim ahamiyatga ega.
ayniqsa keyingi vaqtda nafas yo'li kasalliklari ko'payganligini hammamiz guvohi bo'lyapmiz. Buning asosiy sababi atmosfera havosining ifloslanishi. Demak, atmosfera havosini toza saqlashimizda mana shunaqa o'ziga xos bo'lgan o'rmonlarni barpo qilish, ayniqsa aholisi joylashgan hududlarda o'rmonlashtirishlarni jadal amalga oshirish juda muhim ahamiyat kasb etadi. Demak, aholining sog'lig'i birinchi navbatda, demak, xalqimizning sog'lig'i kelajagimizning asosiy mevasi bo'lgan farzandlarimiz sog'lig'i barchamiz oldimizda turgan muhim vazifa sanaladi ular saqlash. Shu nuqtai nazardan, demak, bu ushbu dastur ayni muddao bo'ldi desak to'g'ri bo'lgan bo'ladi. Demak, bu yerda universitetimizda ham bevosita hurmatli rektorimiz tashabbusi bilan 2000dan ortiq mana turli mevali va manzarali daraxt ko'chatlari bugun ekildi. O'ylaymizki, bu albatta kelajakda o'z ta'sirini ko'rsatmay qolmaydi. Muayyan darajada shahrimiz atmosferasini, atmosfera havosini tozalashda muhim ahamiyatga ega bo'ladi deb hisoblayman.